Obunachilarimiz, yana men Abjalmi, mana ko'plar aka qora chokolardan ko'proq bo'lsin degan edi. Mana 2019-yil, mana choco цвет da Zentramiz, avtomat коробка, люклari bor mashinamizda. To'rtta pachka yumshoq balonlar. Mana поколение metallari bor, mana salonlari mana tiniq holatda turibdi. Mana bir круг dan oshgan mashinamiz, mana люкlargacha bor. Mashinamiz mana tiniq holatda, choco rangda. Optra stoplar qo'yilgan orqalariga. Mana mashinamiz holati. Tiniq holatda turibdi mashinamiz. Mana top toza mashinamiz mana. Bu mashinamiz narxiga kelsak, narxini bo'lish narxi 127 million so'm pul qo'yamiz. 127 million so'm. Kimda kim через bank olaman desa, 15 million so'm pul olib keladi. Mana so'raganlarga avtomat коробка, mana 2019-yil, mana minib ketasizlar. Manzilimiz shu Surxondaryo viloyati, Angor tumani, Jarqirmon Perkuska. Buni ham xohlagan viloyatga chiqarib beramiz so'raganlarga mana aka. Bemalol aloqaga chiqaveringizlar.